Assalomu alaykum hurmatli iProger kuzatuvchilari. Mana bugun sizlar bilan CSSning 9-darsini boshlaymiz. Ushbu darsdan biz bloklar bilan ishlash mavzusini ochamiz va aynan shu darsda bloklar joylashuvini ko'rib chiqamiz. Ya'ni position xususiyati, top, left, right, bottom xususiyatlari va z indeks kabi xususiyatlar bilan tanishib chiqamiz. Bu qanday xususiyatlar, nima uchun ishlatiladi, bundan qanday foydalanamiz? Bu narsalardan albatta dars mobaynida tushuntirib o'tib ketishga harakat qilaman. Matn muharririga kiramiz va bu yerda har doimgidek ikkita fayl mavjud. Bu index.html fayli va style.css fayllari va bu ikkala fayl link tag orqali bir-biriga bog'langan. Birinchi bo'lib menga bitta umumiy blok kerak bo'ladi. Blok sifatida men div'dan foydalanaman. Sizlar boshqa tagdan foydalanishlar mumkin. Bu div'ga class beramiz. Misol uchun blok, shunchaki blok. Sizlar boshqa nom tanlashingiz mumkin albatta. Endi bu narsani biz browserdan ochsak, hech narsa ko'rinmaydi bizga, chunki buni na qiymati bor, na biror bir ko'rinishi. Biz endi shunga CSSdan ko'rinish kiritamiz. Selector ochamiz. Va bunga birinchi bo'lib o'lcham beramiz, ya'ni eniga misol uchun 500 piksel. Bo'yiga ham shunday 500 piksel beramiz. Endi chegara beramiz bizga ko'rinishi uchun, misol uchun 4 piksel solid black, qora rangli chegara bo'ladi. Mana shunday narsa paydo bo'ldi. Endi buni o'rtaga joylashimiz uchun biz margin dan foydalanamiz. Margin nima vazifa bajarishini oldingi darsda aytib o'tdim. Endi buni qiymatiga auto deb kiritamiz. Ya'ni margin va uni qiymati auto degani bu o'ng tarafdan va chap tarafdan bir xil joy ajratadi va shuncha joy tashlaydi. Margin bu joy tashlash degani edi. Mana hozir ko'radigan bo'lsak, biz blokumuz o'rtaga joylashdi, chunki chap tarafdan ham bir xil shuncha masofadagi, shuncha o'lchamdagi joy tashadi. Bu yerdan ham xuddi shunday joy tashadi va blok o'rtaga hosil bo'ldi. Endi bu blokimiz ichiga, umumiy blokimiz ichiga bir nechta kichkina blokchalar ochamiz. Buning uchun yana divdan foydalanaman va sizlarga biror oson yo'lini o'rgataman. Ya'ni div va uni klassini ochishdi. Bu yerda nafaqat div, balki boshqa element ochishlar ham mumkin. P yoki boshqa taglar. Hozirgi holatda div ochamiz, nuqta qo'yamiz. Agar klass klass ochmoqchi bo'lsak, id ochmoqchi bo'lsak, shunchaki panjara belgisini qo'yamiz. Hozirgi holatda nuqta qo'yamiz va blok 1 deb yozamiz. Va tab tugmasini bossak, mana shunday narsa bizda hosil bo'ladi. Albatta bu yozishimizni ancha tezlashtiradi va qulaylashtiradi. Endi shu narsani ko'chirib olamizda va ikkinchi va uchinchi bloklarda ham tuzib olamiz. Bu narsani browserdan ochadigan bo'lsak, ya'ni hech narsa ko'rinmaydi, chunki buni qiymati yo'q, yo o'lchami yo'q. Biz endi bunga o'lcham kiritamiz. Blok 1. Birinchi o'lcham bu n. Yaniga kiritamiz. Misol uchun 100 piksel x, ya'ni bo'yi 50 piksel misol uchun. Va endi chegaraning o'rniga biz background ishlatamiz bu yerda. Background misol uchun qizil rang. Xo'p. Bu narsani ko'chirib olamiz va ikkinchi, uchinchi bloklarga joylashtiramiz. Albatta endi bularning rangini o'zgartirib chiqamiz. Misol uchun ikkinchi blok ko'k rang bo'lsin, uchinchi blok zangor rang. Umuman farqi yo'q qanday rang tanlashinglarda. Mana shunday narsa paydo bo'ldi. Albatta bu narsalarda hammasi bizni darsimizga oid emas, lekin oldingi darslarda o'tganmiz bularni. Bularni men shunchaki darsda tushuntirish oson bo'lsin deb, ya'ni sizlar to'g'ri tushuninglar, yaxshi tushuninglar deb shu narsalarni yaratib oldim mana. Shu bloklar bilan ishlaymiz bugun. Xo'p, birinchi bo'lib biz position xususiyati bilan tanishib chiqamiz. Position shunday yoziladi mana.
Position degani bu joylashuv degani. Ya'ni biror bir blokni shu bizning sahifamizda joylashuvi. Bu yerga biz hozir qiymatiga static deb yozamiz. Bu albatta o'zining nomlari bor. Static degani bu shu blok, ya'ni ikkinchi blokimiz, mana bu ko'k blokka beryapmiz hozir. Shu blok o'zini holicha qolsin, umuman hech qanday o'zgartirish kiritilmas, ya'ni joylashuv o'zgarmasin deb beryapmiz. Hozir bu yerda abnat qilsak hech narsa o'zgarmaydi, chunki bu narsa position staticdan biz foydalansak ham, foydalanmasak ham CSS browser tarafidan bu narsa o'zi avtomatik qo'yiladi. Har bir blokda bu narsa bo'ladi. Biz shunchaki bor narsani yana bir marta bor deb uje bor narsani, misol uchun ishlatilayotgan narsani yana bir marta ko'rsatyapmiz. Shuning uchun hech qanday o'zgarish bo'lmayapti. Hop, static shunday narsa, bu oddiy har bir elementda o'zi bo'ladigan, biz yozmasak ham bo'ladigan narsa. Hop, endi absolute. Absolute o'zbek tiliga ham shunday tarjima qilinadi, ya'ni absolute bu degani biror bir blok, hozir shu ko'k blok hech qaysi buyruqqa, hech qaysi biror ramkaga, ota-ona elementiga umuman qarashli bo'lmaydi. Ya'ni absolyut faqat o'zi joylashadi. Browser ekranidan joy olib, uni xohlagan joyga biz o'zgartirishimiz mumkin. Xoh u shu ramkasidan chiqib ketadi, xoh bu ramkasini ichida turadi. Masalan, hozir buni o'zgartiradigan bo'lsak, ya'ni mana tepaga chiqib ketib qoldi. Ko'k blokimiz hozir absolyut holatda turibdi. Bizi zangor blokimiz yo'qolib qoldi. Bu yo'qolib qolmadi. Bu ya'ni zangor blok buni ostida turibdi. Ya'ni ko'k blokni ostida turibdi. Bu o'zi joylashgani uchun u hech qaysi blokka, hech qaysi ramkaga oid bo'lmagani uchun buni tagiga zangor blok kirib ketib qoldi. Hozir biz buni ko'rishimiz mumkin. Misol uchun left beradigan bo'lsak, left xususiyatini. Bu degani, hozir ular bilan tanishtirib chiqaman. Top, left, right va bottom. Bu inglizchasiga shu taraflarni nomi. Ya'ni top bu tepa, left chap taraf, right bu o'ng taraf, bottom bu past. Biz blokimizni shularga oid o'zgartirishimiz mumkin. Misol uchun, tepadan qanchadir pastga tushishi, o'ng taraf, chap tarafdan qanchadir o'ng tarafga siljishi, misol uchun, o'ng tarafdan chap tarafga qanchadir siljishi va shu kabi bottom ham xuddi shunday pastdan tepaga qanchalik tepaga ko'tarilishi. Shu narsalarni biz kiritishimiz mumkin. Hozir biz leftdan foydalanamiz. Left misol uchun bu yerda 0 qiymat kiritadigan bo'lsak, misol 0 piksel. Bu degani bu element chap tarafga, ya'ni ota-ona elementini chap tarafiga yopishib qolishi kerak bo'ladi. Lekin biz abnormalni izlaydigan bo'lsak, bu browser oynasini chap tarafiga borib qoldi, taqalib qoldi. Nimaga? Chunki bizi joylashuvimiz absolyut. Bu aytib o'tdim. Hech qaysi ramkaga, hech qaysi ota-ona elementiga qarashli bo'lmaydi. Mana endi bu yerda ko'rishimiz mumkin, bizda zangor blokimiz yo'qolib qolmagan. Bu shunchaki ko'k blokning tagiga kirib qolgan edi. Biz bu yerda o'zgartirishimiz mumkin. Misol uchun 100 piksel bu degani chap tarafdan 100 piksel o'ng tarafga siljitadi. Bundan ham kattaroq qiymat yozishimiz mumkin. Misol uchun 1000 piksel qiladigan bo'lsak, albatta bu joyda joylashib qoladi. Endi biz buni 100 piksel, misol uchun 100 piksel boshqa qiymat qo'yishlar ham mumkin bu yerda. Va right ham ishlatamiz. Right misol uchun 200 piksel. Umuman farqi yo'q o'lchamlarda. Bunday qiladigan bo'lsak, mana bu yerga joylashdi, lekin chap tarafdan 200 pikseldan oshiq joy tashlab ketdi. Nima uchun? Chunki bitta blok, misol uchun shu blok ham o'ng tarafdan, ham chap tarafdan, ya'ni ham chap o'ng tarafdan va ham chap tarafdan bir xil ikkoviga ham oid bo'la olmaydi, ya'ni ikkovini
xususiyati ham qara olmaydi, chunki bir tarafga qaraydi. Biz chaf bilan tepani ishlatishimiz mumkin birdaniga yoki chaf bilan pastni ishlatishimiz mumkin. Tepa bilan o'ng tarafni birdaniga ishlatishimiz mumkin va o'ng taraf bilan pastni birdaniga ishlatishimiz mumkin. Shunda foydalanishimiz mumkin, misol uchun tepa bilan past bilan top bilan, ya'ni bottom. Shu narsalarni biz teng ishlata olmaymiz. O'ng taraf bilan chaf taraf bilan o'ng tarafni ham biz bir xil qilib ishlata olmaymiz. Shu narsalarni albatta yodda tutish kerak. Hozir buni o'chirib yuboramiz. Agar biz left ni o'chirib yuborsak, right ni o'zi qoladi va bunda ham yana shu joyga joylashib qoladi. Mana bu yerda ko'rsatdik, 200 piksel o'ng tarafdan chaf tarafga jildirasan dedik. Mana bu yerda 200 piksel mavjud. Bularni tushunib oldinglar deb umid qilaman. Xo'p. Endi bu narsani biz ya'ni absolyut qildik. Joylashuvini absolyut qildik. Endi bu xohlagan joyiga suzib yuribdi desak ham bo'ladi. Bu blok xohlagan joyda, ekranimizda xohlagan joyda yuribdi. Endi buni faqat shu ramkani ichida qilishimiz uchun biz yana bitta position relative degani bilan tanishib chiqishimiz kerak. Lekin biz bu yerga yozmaymiz. Bu blok 2 ga yozmaymiz. Biz position relative ni shu ramkasini o'ziga yozamiz, ya'ni ota-ona elementiga. Position relative. Relative degani bu nisbatan olinadi degani. Misol uchun buni ichidagi hamma element, hamma bloklar, qatorlar yoki biror bir rasm, video shu narsalar faqat shunga nisbat olinadi deyapmiz. Mana endi abnormal qiladigan bo'lsak, mana shunday narsa hosil bo'ldi. Ya'ni shu o'zining ramkasidan 200 piksel o'ng tarafidan 200 piksel chap tarafga jildirdi. Mana endi shunday narsa hosil bo'ldi. Biz bu yerga nafaqat rak, balki topdan ham foydalanishimiz mumkin. Top misol uchun 10 piksel. Bu yerda bu yerda joylashadi. Mana. Qizil blokni yopib qo'ydi, salkam, va yashil blokni ham bir qismini yopib qo'ydi. Bu ustiga joylashib qoldi. Mana. Shunday narsa paydo bo'ldi. Endi biz faqat shu ramkasini ichida bu narsani joylashtirishimiz mumkin. Bitta relative bu yerda ancha yordam berdi. Endi biz absolyutdan keyin ya'ni absolute relativedan keyin fixed degan qiymati ham bor. Bu fixed bu ham absolyutga o'xshab ketadi, lekin ancha kuchliroq. Biz bu yerda top 10 deb berdik. Bu o'zgartiradigan bo'lsak, mana endi bundan ham tepaga chiqib ketib qoldi. Bu narsani biz yaxshiroq qilishimiz uchun leftdan foydalanamiz. Nima farqi yo'q, qaysi tarafdan foydalanishimiz. Mana o'ng tarafda, chap tarafdan 10 piksel o'ng tarafga jildirdi. Mana shunday narsa hosil bo'ldi. Biz bu yerda relative ishlatganimiz bilan ham baribir bu o'zini ramkasidan chiqib ketib qoldi. Nima uchun? Chunki aytib o'tdim, fixed bu absolyutdan ham kuchliroq bo'lgan narsa buni. Biz endi ya'ni shu brauzer oynasini, ya'ni shu yerdan boshlab xohlagan joyga yana joylashtirishimiz mumkin va bu fixed degani shu joyda qotib qoladi. Bu narsa hech qanday o'zgartir, faqat bu yerdan o'zgartirishimiz mumkin. Biz qandaydir margin berib, padding berib yoki shu left, top, right, bottomlar bilan o'zgartirishimiz mumkin. Lekin biz sahifamizni pastga tushirgan paytda yoki scroll bo'lgan paytda xullas bu narsa joyidan jilmaydi umuman. Biz buni shunday tekshirib ko'rishimiz mumkin. Agar bu yerda bo'yini katta qiladigan bo'lsak, ya'ni mana bu ramkani bo'yini kattaroq qiladigan bo'lsak, bizni brauzerimizda scroll paydo bo'ladi. Mana ko'ramiz. Mana bu narsa paydo bo'ldi. Biz shu narsani sahifani pastga tushirishimiz mumkin. Bu yerga qarab turasizlar, mana shu blok tepaga chiqib ketyapti, mana sahifamiz pastga tushyapti, lekin bizning ko'k blok o'zini joyida qotib turibdi. Bu mana shunday narsani biz fixed orqali qilishimiz mumkin. Bu o'zini joyida
Şu taş deyip atıp duradı dedim. Şimdi neyse fayda buladı. Albatta bu fixed. Bölgede fixed top'dan faydalanışımız mümkün. Ve hamasından faydalanışımız mümkün albatta. Fakat şu ayeti bötkenimde. Çap taraf bilan oyun taraf bir xil bir paytda ishlamaydi va tepa bilan pas bir paytda birdaniga ishlata olmaymiz. Xo'p, mana. Endi fixeddan keyin yana bitta qiymat bor, bu sticky. Sticky ham bu sticky gibrid hisoblanadi, ya'ni bu biz boshda o'tgan static bilan fixeddi qorishmasi desak ham bo'ladi ikkalasini. Qo'shilgani. Shuni narsa paydo bo'ladi. Hozir bu yerda static holatda turibdi mana. Hech qanday o'zgarish yo'q. Biz scroll qilsak ham, boshqa narsa qilsak ham bu o'zini joyida turibdi. Hech qanday o'zgarish yo'q. Left on bu yerda left ishlamaydi. Left, right, bottom ishlamaydi. Faqat top ishlaydi. Mana hozir hech qanday o'zgarish yo'q. Oddiy blok kabi turibdi. Lekin biz bu yerga top beradigan bo'lsak va topni qiymatini misol uchun 0 qiladigan bo'lsak 0 piksel. Bu degani bizning blokimizda, ya'ni shu ko'k blokni tepasi browser oynasini tepasiga borganida, ya'ni orasi 0 bo'lganida bu blokimiz fixed holatiga avtomatik o'tadi. Mana buni hozir ko'rishimiz mumkin. Tepadagi qizil blok va pastdagi bloklar ham joydan siljiyapti. Ko'k blok bu yerga keldi va fixed bo'lib qoldi mana. Joyida qotib qoldi. Qolgan bloklar mana tepaga chiqib ketyapti. Lekin bu o'zini joyida qotib qolyapti mana. Bu narsa ham albatta kerak bo'ladi. Umuman bu hammasi position xususiyatini qiymatlarini hammasi bizga web sahifa tuzishimizga juda ham kerak bo'ladi, lekin har bir qiymatni o'z o'rnida ishlatishimiz kerak. Agar misol uchun absolyutni berib o'radigan bo'lsak, bizning sahifamiz qandaydir boshqacha ko'rinishga kirib ketadi. Umuman tushunarsiz holat bo'lib ketadi. Shuning uchun hamma narsani o'z holatida, ya'ni o'z o'rnida ishlatish kerak. Albatta bu bilan absolyut kerak emas demoqchi emasman. Absolyut ham, fixed ham, sticky ham, albatta relative ham juda ham kerak bo'lgan qiymatlar. Umuman o'zi position biz uchun juda ham muhim. Bu narsani tushunib oldinglar deb umid qilaman. Positionda sticky ana shunday narsa paydo bo'ldi. Bu narsani endi biz web sahifamizni qayerda foydalanishdimi? Kelgusi darslarda, ya'ni CSS kursimiz tugaganda, ya'ni amaliyotni boshlaganimizda shu narsalarning hammasini men amalda ko'rsatib o'taman. Hop, endi pozitsiyalar joylashuvlarini tugatdik. Endi buni absolyutga qaytaraman. Hozir endi biz z indeks degan xususiyatni tushuntirishim uchun absolyutga qaytaraman. Va mana bu yerda ko'rib turibsiz, yana shu zangor blok ko'k blokning ostiga kirib ketdi. Buni shunday ko'rishimiz mumkin. Misol uchun left 50 piksel. Ya'ni shu blokni 50 piksel o'ng tarafga jildirsak, tagidan mana zangor blok turibdi. Endi biz buni qandaydir o'rnini almashtirmoqchimiz. Ya'ni bizda hozir ko'k blok 100% hamma qismi yaxshi ko'rinib turibdi. Zangor blokni faqat shu yarimi ko'rinib turibdi xolos. Biz endi buni teskarisini qilmoqchimiz misol uchun. Ya'ni zangor blokni 100% hamma qismini yaxshi ko'rmoqchimiz. 100% blokni, ya'ni ko'k blokni yarimini ko'rmoqchimiz. Ya'ni o'rnini almashtirmoqchimiz. Bu degani qatlamini o'zgartirish. Qatlamini o'zgartirish uchun biz z indeksdan foydalanamiz. Albatta blok 2 ga bermaymiz endi buni. Buni mana bunga beramiz. 3-chi blok, ya'ni zangor blokka beramiz. Z indeks degani bu bizning blok z o'qi bo'ylab harakatlanadi, ya'ni joylashadi. Bu degani hozir bu
xususiyatdan foydalansak ham, foydalanmasak ham, yozsak ham, yozmasak ham, bu o'zi hamma element uchun 0 bo'lib turadi. Demek bularının hepsi de 0 durdu hazır. Biz bu yerge 1 deyip girtemiz. Abnayet yazımızda da hiç kendi özgürlüsü bulmadı. Bu narsa özgürlüsü için biz bu yerge pozisyondan faydalanışımız gerekiyor. Kıymetliğe relative de yazışımız mümkün. Yani, şimdi görürsünüzler bu oranı almıştı. Yani bir üstün durgandı. Yani kök blokunu astı da zangor blok durgandı. Endi biz bunu o'rnini almashtirib qo'ydik. Hozir zangor blokni ostida kök blok turibdi. Shunday qilib biz darajalarini o'zgartirishimiz mumkin. Masalan, uchun bu yerda 2, 3, 4 yoki juda ham katta son yozadigan bo'lsak ham hech narsa o'zgarmaydi, chunki bu baribir 0. Bunga z index masalan 3 deydigan bo'lsak albatta yana shu narsa paydo bo'lib qoladi. Chunki buni z indeks 2, buniki 3, bu albatta balandroq bo'lyapti. Biz buni 4 qiladigan bo'lsak, misol uchun yana bu holat paydo bo'ladi. Mana. Bu albatta bu ham kerak bo'lib qoladi. Misol uchun qandaydir biror element qo'ysangiz, bu element nimanidir ostida paydo bo'lib qolsa, bu yaxshi narsa emas albatta. Bunu biz to'g'rilashimiz uchun, ya'ni yaxshi joylashtirib, foydalanuvchiga to'liq chiroyli ko'rinishi uchun biz position'dan ham, ya'ni joylashuvdan ham, z indeksdan ham, top, right, bottom, left kabi xususiyatlardan ham albatta foydalanishni bilishimiz kerak. Bu juda ham muhim bo'lgan narsalar va bular bilan juda ehtiyotkorlik bilan ishlash kerak. Bu darsda sizlarga tushuntirmoqchi bo'lgan narsalarim shulardan iborat edi. Agar biror narsaga tushunmagan bo'lsanglar, albatta menga murojaat qilishinglar mumkin. Telegramda yoki SMS yozibmi, telefon qilibmi, qanday qilib bo'lsa ham men bilan bog'lanib, bergan shu savollarni yozib qoldirishinglar mumkin. Misol uchun biror bir narsa sizlarda ishlamay qolsa yoki biror joyda xato qilib turib, uni tushunmayotgan bo'lsanglar, albatta yoki shu videoda kommentariya yozib qoldirishinglar mumkin yoki Telegramda o'zim yozishinglar mumkin. Shunday narsa sizlarga bugun tushuntirmoqchi bo'lgan narsalarim shulardan iborat edi. Xo'p, xayr, salomat bo'ling.